assalomu alaykum bugun e, hayotimizdagi e, yo'l qo'yadigan xatolarimiz to'g'risida gaplashamiz aynan mana shu xatolar bizga doim xalaqit berib to'sqinlik qilib keladi e, bu yoshligimizdan qon qonimizga singib ketgan desak ham adashmagan bo'lamiz chunki e, yosh bolani aksariyat hollarda ota onasi qo'rqitadi masalan biror ayb ish qilib qo'ysa sen deydi agar yana shunaqa qilsang dadangga aytaman yoki urib qo'rqitib qo'yishadi shu bilan e, u bola xato e, qilishdan qo'rqib yashaydi и xato qilgandan keyin e, nima bo'lishini hali kichkina bo'lsa ham yaxshi tushunadi ya'ni men shu narsani qilsam e, meni uradi yoki so'kadi deb shu narsadan qo'rqadi a buni oqibatida yolg'on gapirish kelib gəp chiqadi ya'ni biror ishni qilgandan keyin men qilmadim deydi qo'rqqanidan nima deyishni de işte bilmaydi men qilmadim men bilmayman deydi xullas xato ustiga xato yana uni ustiga yolg'onlar qo'shilib xullas boshidan to'g'ri yo'ldan adashamiz и keyin yosh o'tganda aqlini taniganda inson yana xato qilishdan qo'rqadi ya'ni biror miqdordagi pulni biznesga yoki biror ishga tikmoqchi bo'lsa e, ikkilanadi ya'ni qo'rqadi men ertaga deydi bu pulimni qaytarib ololamanmi yo'qolib qolsachi xullas xullas ming xil xayol bilan u biznes u yoqda tursin u pulini boshqa narsaga ishlatib yuboradi yoki xullas havoga uchadi e, xato qilishdan qo'rqmaslik kerak e, biror nimani qilsam xato qilib qo'ysam nima bo'ladi undan ko'ra qilmay qo'yaveray deydi undan ko'ra xuddi o'sha xatoni qilish kerak chunki hayot davomida masalan e, ming marta xato qiling zato sizga foydali tarafi bor nimaga qanaqa foyda deganda e, siz ming marta xato qilib bo'ldingiz endi u xatolarni bilasiz o'zigiz e, nima qayerda nima xato qilganingiz endi ularni qaytarmaysiz ya'ni boshqa yo'ldan yurasiz Shu uchun xato qilishdan qo'rqmaslik kerak i tavakkal qilishdan qo'rqmaslik kerak tashqaridan kelayotgan sizi ongingizga singdiriladigan maslahatlar ya'ni sizni cho'chitadigan maslahatlarga umuman quloq solmasligingiz kerak faqat o'z fikringizda qat'iy turishingiz kerak chunki agar o'zingizni maqsadingiz aniq bo'lmasa albatta boshqalar fikri bilan boshqa taraflarga o'tlab ketasiz u endi noto'g'ri narsa ya'ni siz hayotingizni yaxshilash yaxshilashugur наоборот yomonlashtirishga olib keladi xolos bu yo'l shu uchun faqat qat'iyatli bo'lish kerak tashqaridan kelayotgan har xil gap so'zlarga ya'ni ma'lumotlarga sen buni qila qilolmaysan seni eplolmaysan qo'lingdan kelmaydi degan narsalarga umuman quloq solmaslik kerak ular uh, o'zi shunaqa tug'ilgan ya'ni ana shu negativ maslahat beradiganlar chunki nima deydi haligi o'zida de yo'q boshqada ham bo'lishini xohlamaydi u narsa unga qorong'u ya'ni qaraydida e deydi shuni ishi zo'r bo'lyapti bir boplansin bir sinsin men ko'ray bir u ham mendek qiylansin deydi ya'ni o'zini ishi yurishmayapti boshqalarni yurishayotgan ishini ham ko'rolmaydi aslida naborot ya'ni boshqacha fikrlash mumkin hamma narsani yaxshi tarafini o'ylash mumkin chunki har doim ham yomon narsa inson hayotida davom etmaydi oyni o'n beshi qorong'u bo'lsa o'n beshi yorug' bo'ladi albatta u kunlar keladi chunki bu sinovli dunyo bizni sinov uchun yaratgan allohimiz xullas shunaqa ya'ni e, siz ham ularga qo'shilib qolmasligingiz kerak ya'ni ular qanday fikrlayotgan bo'lsa sizga salbiy e, fikrlar beradigan salbiy narsalar uqtiradigan olmaysan deydiganlarda bo'lib qolmasligingiz kerak siz uni o'rniga misol uchun sizni do'stingiz yoki qo'shningiz deylik ishi yurishyapti hamma narsasi yetarli hamma narsasi joy joyida xullas chiroyli hayot o'tkazyapti ha siz shuni bu ham menday qiynalsin bu ham ko'rsin sinsin degan niyatda emas teskarisi ya'ni xudo xohlasa men ham shunday bo'laman bu qilaolyapti men ham qila qilolaman shu narsani chunki odam qilgan ishni odam qiladi degan narsani fikrni aqlga kirgizish kerak ya'ni yomon tarafini emas yaxshi tarafini o'ylash kerak men ham xudo xohlasa nasib qilsa shu e, marraga yetaman men e, ham hozir ham yashashim yomon emas lekin shu e, narsani uddalman degan bir o'zingizga motivatsiya berib ruhlantirishingiz kerak o'zingizni o'zingiz chunki ha deb ham yomon narsaga quloq solavuosangiz yomon bo'lib ketaverasiz e, faqat yaxshi tarafini o'ylab yutkizsangiz ham to'xtab qolmasligingiz kerak ya'ni men bo'ldi sindim pulim tugadi bo'ldi men xayr ketdim o'zim mana shu ishim yaxshi oylikka ishlayman mana shu nima deydi haligi boshqalar ustimdan tepalab orsa ham mayli menga pul kerak deb pulni orqasidan quvmaslik kerak yani, siz yo'qotdingizmi to'xtang biroz dam oling qayerda xato xato qilganingizni aniqlab oling va keyin shu xatoni qilmaslikka harakat qiling ya'ni u ish o'xshamadimi boshqa ishga yuguring boshqa ish o'xshamadimi yana boshqasiga yuguring vaqti kelib o'zi siz xato qilaverib charchaysiz ya'ni xato tugaydi xato qiladigan narsani o'zi qolmaydi shunda sizni ishingiz yurisha boshlaydi ya'ni siz asosiysi o'zingizni yoqtirgan ishlaringiz bilan shug'ullaning albatta har bir insonda bir dona yoqtirgan ish bo'lmaydi boshqa narsalarga ham qiziqish bo'ladi shu uchun bitta ishga işte, o'xshamadimi ikkinchi ishni qilishga harakat qiling xullas e, shu e, bilan ishingiz yurishib ketadi ya'ni siz pulni orqasidan quvmaysiz pul sizni orqangizdan quvydi quviydi shu bilan qarashsizki hayotingiz zo'r davom etyapti e, xullas shunaqa gaplar hech qachon negativ yoki haligi yomon xayollarga berilmasdan boshqalarni e, sizni aqlingizni shoshiradigan fikrlariga quloq solmasdan o'zingizni e, maqsadingiz sari olg'a intiling va e, qat'iyatli bo'ling bo'ldi shu